Prezident bugün yangi qaror qabul qildi. Aholiga xush xabar. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, ushbu xabarlardan boshqalar ham xabardor bo'lishlari uchun sizdan bir dona like tugmasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 25-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksiga aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlashga qaratilgan qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Bu haqidagi Telegramdagi huquqiy axborot kanali xabar berdi. Kiritilgan qo'shimchaga ko'ra 2021-yilning 10-oktyabrdan 31-dekabrgacha bo'lgan davrda go'sht, mol, qo'y go'shtlari, tirik hayvonlar, qora mol va parrandalar, ularni suyishdan olinadigan mahsulotlar hamda muzlatilgan baliqni realizatsiya qilish bo'yicha aylanma, shuningdek, ularni O'zbekistonga olib kirishga qo'shiladigan qiymat solig'idan ozod qilindi.